Hello do'stlar, bugun sizlar har doimgidek man Zigman. Bugun videomizda sizlar bilan o'tgan kuni 20 kunlik выживание degandim-ku, o'sha 20 kunlik выживания ni man pastdagi ikkinchi sandiq bor-u, o'sha ikkinchi sandiqda ozginasini yarmini kreativdan chopganman. Erkak emasman deb yuboribman. Aytgancha bola chupoq etib ekraninglardan chiqadi. Telegram PUBG rasmlar desanglar chiqadi. PUBG rasmlar desanglar chiqadi. U yerga har xilcha rasmlar va narsalar tashlayman. O'sha kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. И Devma degan Devma o'kungi uylar batili bor-u, o'sha ham yangi YouTube kanal ochmoqchi. O'shanga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ochsa nikini shunday ko'rsatib qo'yaman. Shorts video chiqaraman. Keyin uylar batiri 2 olmos и boshqa craftsmanlar echki versiyasida o'ynayapman-ku, o'sha выживания lar ham o'chib ketgan. O'shaning uchun uzr so'rayman. Bo'ldi, hammaga пока.